keyingi yillarda prezident shavkat mirziyoyevning tashabbusi bilan hududlarni rivojlantirishga jiddiy e'tibor qaratilmoqda va aytish mumkinki bu yo'nalishda o'ziga xos tartib shakllandi davlat rahbari andijondan qoraqalpog'istongacha toshkentdan termizgacha bo'lgan barcha hududlar imkoniyatini chuqur biladi va har bir hududga o'z xususiyatidan kelib chiqqan holda individual yondashadi joylarda start berilayotgan iqtisodiy mega loyihalardan tortib ijtimoiy sohalargacha ta'lim yo'nalishidan ma'naviy ma'rifiy islohotlargacha barchasini prezidentimiz shaxsan o'zi o'rganib hudud salohiyatiga qarab belgilaydi davlat rahbarining bunday tartibda ishlash prinsipi 29 fevral 1 mart kunlari xorazm viloyati va qoraqalpog'istonning amudaryo tumaniga tashrifi misolida yana bir bor namoyon bo'ldi bu mavzuga biroz turib qaytamiz hozir esa xitoy xalqaro munosabatlar akademiyasi ekspertlari Yevroosiyo instituti direktori li zigo va ekspert Jung xung tomonidan prezidentimizning o'ziga xos yondashuvlari haqidagi fikrlarga navbat bermoqchimiz. bermoqchimizdavlat xalqqa xizmat qilishi kerak aksincha emas degan fikrni bildirgan prezidentingiz buni yaxshi eslayman uning so'zlaridan qattiq ta'sirlandim menga katta kuch berdi bu safar o'zbekistonda bo'lganimda ushbu fikrning mohiyatini yaxshi anglab yetdim prezident xalqning fikrini bilish uchun o'zbekistonning turli hududlari hamda viloyatlariga tez tez tashrif buyuradi so'nggi yillarda o'zbekiston iqtisodiyoti izchil rivojlanayotganiga guvoh bo'lib turibman mamlakatingizning turli hududlarida bir necha marotaba bo'lib keng ko'lamli qurilishlar ketayotganini ko'rdim bu odamlarning hayot tarzi yaxshilanayotganini anglatadi iqtisodiyot ja va misli ko'rilmagan darajada tez taraqqiy etyapti xalqda mening hayotim yanada yaxshi bo'ladi degan juda kuchli ishonch bor o'zbekistonda prezident shavkat mirziyoyev olib borayotgan islohotlarni ko'rdik mamlakat rahbari qaysi hududga borsa albatta aholi bilan muloqot qilyapti ularni ish bilan ta'minlashga daromadini oshirishga harakat qilyapti viloyatlarda yangi korxonalar tashkil etilayotgani buning yorqin isboti so'nggi ma'lumotlardan bildikki mamlakatda kambag'allik darajasi qisqaryapti xalqning turmushi yaxshilanyapti buni hududlarga borib o'z ko'zimiz bilan ko'rdik masalan jizzax va sirdaryo viloyatida bo'lib hududlar sanoatini ko'zdan kechirdik guvohi bo'ldikki aholi yashash tarzidan mamnun